Assalomu alaykum, futbol xlatmantara e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Barcelona va Realni kechirishdi. Barcelona va Real Madridga Chempionlar Ligasida ishtirok etish uchun ruxsat berildi. Barcelona va Real Madrid keyingi mavsumda Chempionlar Ligasida ishtirok etishlari mumkin deya xabar beradi El Partizado. Manba ko'ra Ispaniya klublari UEFA tomonidan tegishli ruxsatnomalarni olgan. Oldinroq Yevropa Chempionlar Ligasi rasmiylari Juventusga Chempionlar Ligasida qatnashishga ruxsat berishgandi. Avvalroq UEFA Super Ligadan chiqishni rad etgani uchun Barcelona, Real Madrid va Juventusni 2 yilga diskvalifikatsiya qilmoqchi ekanligi haqida xabar berilgan edi. Biroq Shvetsiya Adliya vazirligi UEFA tomonidan klublarga nisbatan sanksiyalar qo'llanishini taqiqladi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Coca-Cola Ronaldo'ning bu harakatiga javob qaytardi. Portugaliya terma jamoasi sardori Cristiano Ronaldo Vengeriyaga qarshi o'yin oldidan o'tkazilgan matbuot anjumanida Coca-Cola ichimligi sog'liq uchun zarar deya chetga surib qo'yganiga munosabat bildirdi. Coca-Cola kompaniyasi o'z munosabatida shunday deydi: "Har kimning ichimlik ichish uchun o'ziga xos afzalliklari bor. Hammaning dedi va ehtiyojlari turlicha." Bir kun oldin turli ommaviy axborot vositalari Ronaldo'ning imo ishorasi tufayli Coca-Cola 4 milliard dollar yo'qotganligi haqida ma'lumot tarqatishdi. Ronaldo ilgari bir necha bor Coca-Cola va Pepsi ichimlikdan foydalanmasligini tan olgan. U hech qachon bu ichimliklarni reklama qilmagan va unga ko'ra o'g'liga ichishni taqiqlagan. Bavariya o'z futbolchisidan voz kechmoqchi. Myunxenning Bavariya klubi yozgi transferlar oynasi vaqtida fransiyalik hujumchi Kingsley Coman'ni sotishga tayyor deya xabar bermoqda Bayern Germania nashri. Manbaga ko'ra nemis klubi futbolchini 80-90 million euroga baholamoqda. Fransiyalik futbolchi yiliga 12 million euro maosh olmoqchi, ammo klub uning talablarini qondirmoqchi emas. O'tgan mavsumda 25 yoshli Coman Bavariya tarkibida barcha musobaqalarda 39 o'yin o'tkazib, 8 ta gol urdi va 15 ta golli pas berdi. Uning klub bilan shartnomasi shu kungacha amal qiladi. Ronaldo Shevchenkoning rekordini yangiladi. Portugaliya terma jamoasi Yevropa chempionati guruh bosqichi birinchi tur uchrashuvida Vengriyani mag'lub etdi. Hujumchi Cristiano Ronaldo mazkur bahsda dubl qayd etdi. 36 yoshli Brus 30 kun ichida u Yevropa chempionati uchrashuvida 2 ta gol urgan eng keksa futbolchi bo'ldi. Portugaliyalik Euro 2012 musobaqasida Shvetsiya bilan o'yinda 2 ta gol urgan ukrainalik Andrey Shevchenkoning rekordini yangiladi. O'sha paytda 35 yoshi 256 kunlik edi. Vengerlarga qarshi o'yinda Ronaldo musobaqa tarixidagi eng yaxshi to'pirar, Yevropaning 5 ta chempionatida o'ynagan birinchi futbolchi, shuningdek yirik turnirlardagi o'yinlar soni bo'yicha rekordchiga aylandi. Ushbu g'alabadan so'ng Fernando Santos jamoasi 3 ochkoni qo'lga kiritdi va F guruhida birinchi o'rinni egallab turibdi. Keyingi turda Portugaliya Myunxenda Germaniya bilan o'ynaydi. Ushbu uchrashuv 19-iyun kuni bo'lib o'tadi. Fransiya va Germaniya bahsi eng yaxshi futbolchi aniqlandi. Fransiya terma jamoasi Yevropa chempionatining guruh bosqichi birinchi tur uchrashuvida Germaniyani 1-0 hisobida mag'lub etdi. Fransuzlarning yarim himoyasi Paul Pogba uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Keyingi turda Budapeshtda Fransiya Vengriya bilan, Myunxen desa Germaniya Portugaliya bilan o'ynaydi. Ikkala uchrashuv ham 19-iyun kuni bo'lib o'tadi. Chelsea Grealish poygasida yetakchilik qilmoqda. Chelsea keyingi transfer oynasi Jack Grealish bilan shartnoma imzolashni maqsad qilgan va hozircha raqobatni chetlab o'tmoqda. Pitchesing so'zlariga ko'ra, nafaqaxo'rlar ingliz yarim himoyasi uchun taxminan 100 million funt to'lashga tayyor. E'tibor bering, Manchesterning ikkala klubi ham futbolchiga da'vo qilmoqda. City Jackni ustuvor maqsad deb biladi. Grealish Aston Villani bitirgan va 2012 yildan buyon klub ranglarini himoya qilib keladi va o'tgan yildan buyon Angliya terma jamoasiga chaqirilmoqda. Joriy mavsumda 25 yoshli yarim himoyachi Apening 27 ta o'yinda maydonga tushib, 7 ta gol urgan va 10 ta golli pas bergan. Eslatib o'tamiz, Grealish Ole Gunnar Solskjaer va Manchester United futbolchilari o'rtasida kelishmovchiliklarni keltirib chiqardi.
Real Yaponiyalik Messini yana ijaraga berib yuborishi mumkin. Real Madrid rahbarati jamoaning Yaponiyalik yarim himoyasi Takefusa Kuboni yana ijaraga berib yuborishi mumkin. Segundadan Premyeriga qaytgan Mallorca Kuboning xizmatlariga jiddiy qiziqish bildirmoqda. O'z navbatida osiyolik futbolchi uchun ham Mallorca begona emas. U 2019-20 mavsumni ushbu jamoa safida ijarada o'tkazgan. Yaponiyalik Messiga Betis va Espanyoldan ham takliflar bor. Qayd etilishicha ularning moliyaviy imkoniyatlari Real va futbolchi bilan bo'ladigan muzokaralarda Mallorcanikidan ustunroq. Ma'lum bo'lishicha Real Kubon 2019-yilning iyunida o'z safiga qo'shib olgan edi. U Yaponiya terma jamoasi a'zosi hisoblanadi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosib unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.